Yaratganam Allah, tutup duradiganam Allah, her bir hareketeden haberdar ham Allah, hayaliden nima kechayotganini biladigan ham Allah, hammasi Allah'ın nazari ostida. Bilib turibdi, ko'rib turibdi, hisobini qilib turibdi. Banda ana shungacha yarasha bo'lish kerak. Bir zum Allah'ın zikriden begona bo'lmasligi kerak. Doimiy ravishda Allah'ın zikri bilan qalbi bog'liq bo'lish kerak. Zikr bandani Allohga bog'lab turadigan muhim omildir. Ana mana shu haqiqatlarni demak o'rganamiz.